Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar, kanalimiz obunachilari. Sizlarni yana video darslarim orqali ko'rib turganimdan xursandman. Bugungi video darsingizning mavzusi nafas olish sistemasining anatomiyasi va fiziologiyasiga oid bo'ladi. Ma'ruzachi Qurbonali Erkayev. Tayyor bo'lsangiz, darsimizni boshladik. Demak, nafas olish a'zolari. Ularni tashkil etadi: burun bo'shlig'i, halqum, qildoq, traxeya, bronxlar, o'pkalar va o'pkani o'rab turuvchi plevra pardalari. Mana shu a'zolar birgalikda nafas olish sistemasini tashkil etadi. Demak, nafas olish a'zolarining eng birinchi qismi bu burun bo'shlig'i. Burun bo'shlig'i demak, mana shu sohani o'z ichiga oladi. Burun bo'shlig'i tog'ay va suyakdan iborat to'siq bilan ikkita o'ng va chap burun bo'shliqlariga ajralgan. Burun bo'shlig'ining mana shu to'sig'ida, ya'ni devorida juda ham ko'plab shilliq bezlar va undan tashqari tuklar yaxshi rivojlangan bo'ladi. Bu mana shu tuklar va shilliq bezlar quyidagi vazifalarni bajaradi. Demak, havoni tozalash. Ya'ni havo oqimi orqali kirayotgan chang zarrachalarini burundagi tuklar tutib bo'ladi va harakatlari tufayli tashqariga chiqarib yuboradi. Havoni ilitish. Burun bo'shlig'ining devorida aytib o'tganimizdek yaxshi rivojlangan shilliq qavat bor va u yerda kapillyarlar juda ham ko'p. Mana shu orqali havoni ilitib beradi. Namlash. Shilliq bezlardan ajralayotgan shilliq kirayotgan havoni namlab beradi. Va burunning eng asosiy vazifasi bu hid bilish vazifasidir. Burunning eng yuqori yo'li, ya'ni mana shu soha hid bilish zonasi hisoblanadi, chunki bu yerda ko'plab hid bilish retseptorlari joylashgan. Mana ko'rishingiz mumkin, shu burunning tog'aydan iborat to'sig'i ko'k rangda ifodalangan va yashil va kulrang tusda ifodalangan bu burunning suyakdan iborat to'siqlari. Keyingi a'zomiz halqum va qildoq. Halqumning 3 ta qismi mavjud. Bular ko'k rangda ifodalangan burun halqum, yashil rangda ifodalangan og'iz halqum va binafsha rangda ifodalangan pastki halqumdir. Bu yerda faqatgina burun halqum va og'iz halqum nafas olishda muhim ahamiyatga ega. Qildoq. Bu yerda ko'rib turganingizdek jigarrang tusda ifodalangan. Qildoqning asosiy vazifalaridan biri bu ovoz apparati vazifasi va u o'sha nafas olish va hazm qilish a'zolarini ajratib turadi. Qildoqning devori quyidagi qavatlardan tashkil topgan. Bular shilliq qavat, shilliq osti, tog'aydan iborat qavat, muskul qavati va seroz qavatlari. Mana shu qavatlar qildoqning devorini tashkil qiladi. Qildoqning asosiy vazifasi boya aytib o'tganimizdek, o'sha nafas olish sistemasini va ovqat hazm qilish sistemasini ajratib turish vazifalaridir. Buni qildoq usti tog'ay amalga oshiradi. Burundan kelayotgan havo mana shu qildoq usti tog'ay ochiq holatida traxeyaga o'tib ketadi. Agarda biz yutinayotgan paytimizda tilning ildiz qismining bosimi hisobiga qildoq usti tog'ayi traxeyani yopib qo'yadi va oziq traxeyaga emas, balki uning orqasida joylashgan mana shu qizilo'ngachga o'tib ketadi. Demak, bu yerda tilning ildizi tog'ayni yopayapti, ya'ni pastga tushiryapti. Shuning hisobiga oziq pastga o'tib ketdi. Agarda gapirmayotgan, ya'ni gapirayotgan yoki nafas olayotgan holatimizda esa bu yerda qildoq usti tog'ayi yuqori ko'tarilgan, traxeyani og'iz ochiq bo'ladi, havo traxeya tomonga o'tib ketadi. Demak, qildoqning eng muhim xususiyati bu ovoz apparati xususiyati hisoblanadi, ya'ni ovoz hosil qilish. Qildoqning o'rta devorida bu yerda ovoz boylamlari mavjud. Ovoz boylamlari demak, har xil holatda bo'ladi. Masalan, gapirmaganimizda ochiq uchburchak shaklda bo'ladi. Past gapirganda, ya'ni pichirlab gapirganda yarim ochiq holatda bo'ladi. Yoki bo'lmasa, baland ovozda gapirganda yopiq holatda bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin. O'sha gapirmagan holatimizda boylamlar ochiq, mana bu yerda tiqish ochiq, baland ovozda gapirganimizda yopilib boradi, pichirlab gapirganingizda yarim ochiq holatda bo'ladi ovoz boylamlari. Ovoz boylamlari erkaklarda uzunroq bo'ladi, ovozi ham balandroq bo'ladi. Ayollarda va yosh bolalarda esa ovoz boylamlari bir muncha kalta bo'ladi, lekin ovozining tembri ancha baland bo'ladi. Traxeya va bronx. Traxeya bu qalqonsimon va uzuksimon tog'aydan boshlanib, to
traxeyanın ajralgan sohası, yani bifurkatsiyagacha bo'lgan soha hisoblanadi. Traxeyanın devori, ko'rib turganingizdek, yarım aylanasimon tog'aylardan tashkil topgan. Traxeyanın devorida umumiy 16tadan 20tagacha mana shunaqa ko'rinishdagi yarım aylanasimon tog'aylar bo'ladi. Orqasida esa traxeya mushaklari bo'ladi. Nima uchun bunaqa yarım aylana tog'aylardan tashkil topgan? Chunki traxeyaning orqasida qizil o'ngach bor. Yutingan paytimizda esa mana shu tog'aylar aylanasimon, ya'ni yarim aylanasimon tog'aylar bir-biriga yaqinlashadi va traxeyaning o'lchami kichiklanadi. Shuning hisobiga qizil o'ngachdagi oziq luqmasi bemalol traxeyaning orqasi bo'ylab harakatlanib oshqozonga o'tib ketadi. Demak, traxeyaning devori qanday qavatlardan tashkil topgan? Bular shilliq qavat, shilliq osti, tog'ay, muskul va seroz qavatlardan tashkil topgan. Traxeya keyin ikkita bronxga, o'ng bosh bronxga va chap bosh bronxga ajraladi. Keyin bu bronxlar yana tarmoqlanib, bo'laklar aro bronxga, ular yana tarmoqlanishidan segmentlar aro bronx va oxiri alveolar qopchalari orqali o'pkaning ichki bo'shlig'ida o'z nihoyasiga yetadi. Bronxlarimiz ham aylanasimon tog'aylardan va paylardan tashkil topgan bo'ladi. Keyingi a'zo bu o'pka, ya'ni nafas olish tizimasining eng muhim qismi hisoblanadi. O'pka ko'krak bo'shlig'i sohasida joylashgan. İki o'pkamiz mavjud. Bular o'ng o'pka 3ta bo'lakdan tashkil topgan, chap o'pka esa 2ta bo'lakdan tashkil topgan. Chap o'pka biroz kichikroq bo'ladi, chunki chap tomonda yurak joylashganligi uchun. Shuning uchun chap o'pka tomonda yurak botiqligi, ya'ni mana shu soha mavjud. O'pkalarning shakliga to'xtaladigan bo'lsak, ular konusimon shaklga ega. Keyingi a'zomiz bular alveolalardir. Ya'ni o'pkalarning ichki qismida tutilgan nafas olish tizimasining struktur funksional birligi hisoblanadi. Alveolalar devori bir qavat epiteliy to'qimasidan tashkil topgan. Devorining atrofida juda ham ko'p kapillar qon tomirlari mavjud. Alveolalarning soni ikkala o'pkada umumiy 250 millionni tashkil etadi. Ularning umumiy yuzasi esa 100 metr kvadratga teng. Alveolalar yuzasining bunaqa keng bo'lishi, demak, nafas olishning funksiyasini yanada ham oshirib boradi. Uning atrofidagi qon tomirlar, ya'ni kapillarlar esa gazlar almashinuvining yaxshi borishini ta'minlab beradi. Endi nafas olish harakatlari, ya'ni fiziologiyasi. Nafas olishda quyidagi muskullar muhim ahamiyatga ega. Nafas olish jarayonida mana shu muskullarni qisqaradi. Bular bo'yin muskullari, tashqi qovurg'alar aro muskul va diafragma muskullari. Demak, bo'yin va tashqi qovurg'alar aro muskulni qisqarish hisobiga ko'krak qafasi, ya'ni qovurg'alar yuqoriga ko'tariladi va ko'krak qafasining hajmi ortadi. Diafragmaning qisqarib pastga tushishi hisobiga esa bu yerda ko'krak bo'shlig'ining hajmi yanada ortadi. O'pkada hosil bo'lgan manfiy bosim hisobiga og'iz bo'shlig'idan havo o'pka tomonga so'riladi, ya'ni manfiy bosim hisobiga tortiladi. Nafas olish jarayonida esa quyidagi muskullarimiz bo'shashgan holatda bo'ladi. Bular ichki qovurg'alar aro muskullar va qorin muskullari. Endi aksincha nafas chiqarish harakatlarida bunda tashqi qovurg'alar, ichki qovurg'alar aro muskul qisqaradi, qorin muskullari qisqaradi. Chunki ko'krak qafasining hajmi kichiklashishi va o'pkani siqib havoni chiqarish kerak. Nafas olishda bo'shashadi. Bular bo'yin muskullari, tashqi qovurg'alar va diafragma muskul. Mana shu muskullarning bo'shashi hisobiga ko'krak qafasi shakli o'zgarib, kichiklashib boradi. Bu yerda diafragmaning ahamiyati tasvirlangan. Mana nafas olish harakatida diafragma qisqarib pastga, ya'ni qorin tomonga surilmoqda. Qorin muskullari esa bo'shashib, shu qorin oldingi tomonga bo'rtib chiqmoqda. Endi nafas chiqarishda esa diafragma yuqoriga ko'tariladi. Bunda diafragma bo'shashgan, uning yuqori ko'tarishini qorin muskullari ta'minlaydi. Chunki qorin muskullari qisqaradi va qorin bo'shliq a'zolari ichkariga suriladi va ular yuqoriga ko'tariladi. Chunki orqaga surila olmaydi, umurtqa pog'onasi taqalib turibdi. Shuning uchun yuqoriga diafragmani yuqoriga ko'taradi. Demak, diafragmaning pastga tushishi bu o'zining muskullarini qisqarishi hisobiga amalga oshadi. Diafragmani yuqoriga ko'tarilishi esa bu qorin muskullari qisqarib qorin bo'shliq a'zolarini yuqoriga ko'taradi va bu diafragmaning yuqoriga ko'tarilishiga olib keladi. Diafragma yuqoriga ko'tarilsa, o'pkalarni siqadi va shuning hisobiga
o'pkadan havo chiqib ketadi. Yoki mana diafragmaning ahamiyatini nima ko'rishimiz mumkin? Demak, diafragma pastga tushganda, ya'ni o'zini muskuli qisqarib pastga tushyapti va buning hisobiga esa havo o'pkaga kiryapti. A diafragmaning bo'shash yuqoriga ko'tarilishi hisobiga esa o'pkadan havo chiqmoqda. Nafas olishda eng muhim muskullardan biri diafragma hisoblanadi. Agar diafragma muskuli ishlamasa, ya'ni falaj bo'lsa, bu yerda nafas harakatlari mutlaqo to'xtab qoladi. Demak, o'pkadagi gazlar almashinuvi bu qanaqa amalga oshadi? Demak, o'pka arteriyasi orqali o'pkaga venoz qon keladi. Va venoz qon kelganda bu yerda ko'rib turganingizdek karmadangitga to'yingan qon bo'ladi. Demak, o'pkaga kelayotgan qon tarkibida karman tangidritning bosimi yuqori. Alveola bo'shlig'ida esa kislorodning bosimi yuqori, chunki havoning tarkibida kislorod karman tangidritga nisbatan ancha ko'p. Alveolardagi kislorod kapillyardagi eritrositlarga o'tadi, chunki kislorodda bosim yuqori, ya'ni alveola bo'shlig'ida qon tomirida bosim past bo'lganligi uchun alveolardagi kislorod qon tomirga o'tadi. Karman tangidritda esa aksincha holat, qon tomirida ya'ni qon tarkibida karbon tangidrit ko'p, alveola bo'shlig'ida kam. Demak, alveola bo'shlig'idagi karbon havoga karbon tangidrit o'tadi. Ya'ni bu yerda gazlar almashinuvi diffuziya usuli bilan amalga oshadi. Atmosfera havosining tarkibiga e'tibor beradigan bo'lsak, azot 79,3%, kislorod 20,94%, karbon tangidrit 0,3% tashkil etadi. Endi gazlar almashinuvi hisobiga nafas chiqarganimizdagi havoning tarkibi esa bu quyidagicha: azot 79,7%, kislorod 16,13%, karbon tangidrit esa 4% tashkil etadi. Demak, kislorodning miqdori kamaymoqda, karbon tangidrit ortmoqda va bu yerda birozgina azotning miqdori ham o'zgaradi va nafas chiqarganimizda suv bug'lari biroz qo'shilib chiqadi va boshqa qo'shimcha gazlarning miqdori deyarli o'zgarmagan holatda bo'ladi. Demak, alveola bo'shlig'idagi gazlar almashinuvi diffuziya usuli orqali amalga oshadi. Bu yerda bosim muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Nafas olishning boshqarilishi. Nafas olish ham nerv va gumoral yo'li bilan boshqariladi. Nerv boshqarilishi uzunchoq miyaga bog'liq. Uzunchoq miyadagi nafas yadrolari orqali har 4-5 sekundda orqa miyaning bo'yin va ko'krak segmentlariga impuls kelib turadi. Orqa miyaning bo'yin segmenti bu diafragma muskulini ishini ta'minlab beradi, ya'ni diafragmani qisqarishini va bo'shashini. Orqa miyani ko'krak segmentidagi nerv tolalari esa bu ichki qorg'ularo va tashqi qorg'ular muskulini bo'shashni qisqartiradi. Demak, mana shu bo'yin va ko'krak segmentlar bizaga juda ham muhim ahamiyatga ega. Buning harakatlarini uzunchoq miya ixtiyorsiz ravishda har 4-5 sekunddagi impulslar bilan ta'minlaydi. Demak, bu nafas olishning ixtiyorsiz markazi uzunchoq miya. Nafas olishning ixtiyoriy markazi ham mavjud. Bu bosh miya yarim sharlar po'stloq hisoblanadi. Mana shu po'stloq hisobiga biz nafas olishni vaqtinchalik to'xtatib turishimiz mumkin. Agar qonda karbon tangidrit miqdori ko'payib ketadigan bo'lsa, bu yerda bizning miyamiz, ya'ni po'stloq qismi tormozlanadi va uzunchoq miya avtomatik yana o'sha nafas harakatlarini kuchaytirib boshlaydi. Demak, nafas olishning gumoral boshqarilishi bu qondagi karbon tangidritning konsentratsiyasi bilan bog'liq holatda amalga oshiriladi. Bu darsimiz orqali qisqacha sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarim shulardan iborat edi. Agar video yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'yishni unutmang, kanalga obuna bo'ling. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha,